Assalomu alaykum, akalar, ukalar, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Damas mashinasini qabul qilib qo'ygandik. Bu mashinamizga to'rtta diska, to'rtta balon, ultra soft. Yillari 25, ko'rishlari mumkin. 38 25. Tishlari to'rt burchak, qirrali, judayam широкий, 13 ga o'xshab turadi. 175 ga 70 12. Balonimizga bir baho berib qo'yinglar. A lider. Barcha fasllarga ketadi, tog'li yo'llarga ham ketaveradi, ko'rishlaring mumkin. To'rtta sezonga moslashgan. Kimga shunaqa sifatli balonlardan kerak bo'lsa, bemalol o'zimizga murojaat qilib kelaverasizlar. Chiroyli narxlarda, arzon qilib ishlaringni bitkazib beramiz. Ultra soft. Diska защита lari bor. A lider. O'zlarini to'rtta 13 diska balonlarini olib tashlab, to'rtta 13 12 diska balon qo'yib beryapmiz. O'zlarini balonlarini ham holatlari ideal holatda turibdi. Ko'rishlaring mumkin. Tiniq состояние da. Farg'ona diskalar. Kimga balon sohasida xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqinglar. Pastga nomerlarimizni qoldirib qo'yamiz. Manzilimizni tushuntirib o'tsak, bu tomon Tashlaq tomon Taqachiligidan o'tganda metan заправка bor, o'tganda chap qo'lda do'konimiz joylashgan. Bu tomoni Marg'ilon tomondan O'ram tomondan kelganda, O'ramdan burilganda 3 ta svetofordan kelgan, Kaptali mozor svetofordan kelgan o'ng qo'lda. Yonimizda novvoyxonalar bor. Kelaverasizlar, akalar, ukalar. Chiroyli qilib, ishlaringni sifatli qilib bitkazib beramiz. Barcha turdagi balonlarimiz bor. Qanaqa balon kerak bo'lsa, kelaverasizlar. Chiroyli qilib, ishlaringni sifatli qilib, arzon narxlarda bitkazib beramiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, o'zlaringni ehtiyot qilinglar.